Assalomu alaykum. Efirda sifat nazorati ko'rsatuvi. Dasturxonimizda tez-tez ko'rinish beradigan, shu bilan birga bolajonlar sevib iste'mol qiladigan mahsulotlardan biri bu quyultirilgan sut mahsulotidir. Universal sanaluvchi ushbu shirin mazza pazandalikda ko'p ishlatiladi. Choyga qo'shib ichishning ham zavqi o'zgacha albatta. Uning tarkibi sut va shakardan iboratligini ko'pchiligimiz yaxshi bilamiz. Ammo haqli savol tug'iladi. Tadbirkorlar ushbu mahsulotni ishlab chiqarish tartibi va tarkibiga amal qilishyaptimi? Biz xarid qilayotgan va mamlakatimizga import qilinayotgan quyultirilgan sut mahsulotlarining sifati qanchalik talabga javob beradi? Ushbu savollarga aniq javobni laboratoriya tahlil natijalari orqali bilishimiz mumkin. Demak, bizdan uzoqlashmang. Quyultirilgan sutning sifatini o'rganishni boshlaymiz. Biz ishni dastavval xariddan boshlaymiz. Maxsus ishchi guruh bilan poytaxtimizda joylashgan savdo markazlari biridan mahsulotlarni xarid qilamiz. Birinchi turdagi mahsulotimiz bu Mary Malaco brendi ostida sotilayotgan sugishonka sahar, ya'ni mahsuloti. Bu mahsulotimiz Rossiya Federatsiyasi ishlab chiqarilgan import mahsuloti bo'lib, mahsulot ishlab chiqarish to'g'risi, ishlab chiqarilgan sana to'g'risi ma'lumotlar ko'rsatilgan. Mahsulotni o'zbek tilida, ya'ni davlat tilidagi ma'lumotlar asosida tamg'alanganligini ko'rishimiz mumkin. Shuningdek, mahsulot bo'yicha tavsiya cheklashlar, yaroqlilik muddati to'g'risida ma'lumotlar mavjud, lekin men ham shu mahsulot bo'yicha tamg'alanish bo'yicha bir nechta hozir nomoftu ko'ryapman. Qo'shimcha tarzda mutaxassislarimiz tomonidan to'liqroq ma'lumot berib o'tiladi. Bu mahsulotimizni ham sifatini baholash maqsadida namunalar tanlab olib, sinov laboratoriyasiga topshiramiz. Bu mahsulotimiz Maslenko, ya'ni Zayka Malakos hisoblanadi. O'zbekiston Respublikasida ishlab chiqarilgan. Olmazor tumanida Qoraqamish ko'chasi 314-uyda ishlab chiqarilgan. Ma'lumotlar to'liq berilgan. Firmani nomi, saqlash muddatlari 10 oyga berilgan. Demak, bu yerda fevral oyida ishlab chiqarilgan, oktyabr oyigacha muddati yaroqli. Mahsulotda barcha belgilar ko'rsatilgan. Bundan tashqari bu mahsulotda qancha qo'shilganligi hammasi ko'rsatib o'tilgan. Iste'molga yaroqli muddati bor. Muqovalari yaxshi, yaxshi qadoqlangan. Barchasi aniq ko'rsatilgan. Demak, keyingi mahsulotimiz quyiltirilgan sut mahsuloti, Rossiya tomonidan ishlab chiqarilgan, mart oyida ishlab chiqarilgan va yaroqlilik muddati 18 oy. Hamma talablarga javob beradi. Konservalangan idishda, lekin shuni aytib o'tmoqchi edikki, juda ham mayda yozilgan. Albatta, faqat lupa bilan ko'rish imkoniyati bor fuqarolarimizga. Qadog'i talablarga javob beradi, germetik qadoqlangan. Tanlash jarayonida biz shu narsaga amin bo'ldikki, mahsulotlar belgilangan tartibda o'sha peshtaxtalarda saqlanayotganligi, harorati ham me'yordaligiga guvoh bo'ldik. Iste'molchilardan shuni so'rab qolamizki, xarid jarayonida albatta bu sut mahsuloti bo'lgani uchun ishlab chiqarilgan sanasi, yaroqlilik muddati va saqlanish me'yori haroratlariga e'tibor qaratishlarini iltimos qilamiz va bu ma'lumotlar albatta har bitta qadoqlangan sut mahsulotlarida qadog'ida turadi.
Quyultirilgan sut tarkibida sut tarkibida umuman qanday moddalar bo'lsa, shu moddalar saqlanib qoladi desam noto'g'ri bo'ladi. Qaynatilgandan keyin biroz ularning xususiyati kamayadi, lekin baribir ham asosiy miqdori saqlanib qoladi. Misol uchun sutda bizga kerakli bo'lgan elementlardan bu kalsiy, fosfor. Suyaklarimiz yaxshi, mustahkam bo'lishida, tishlarimiz mustahkam bo'lishida, umum organizmni o'sishida yordam beruvchi moddalardir. Ya'ni yana vitaminlardan esa A vitamini ham bor. Ko'pgina kasalliklar bilan qarshi kurashda bizga yordam beradi. Ya'ni aytmoqchimanki, quyultirilgan sut foydali hisoblanadi. Lekin bir narsani unutish kerak emas, hammasi me'yorda bo'lsa. Kattalar uchun kunlik me'yor bu 25-50 grammni tashkil etadi. Kutilgan mahsulotlarni ham xarid qilish vaqtida albatta iste'molchi mana bu mahsulotning qadoqlariga, metal bankalarining butunligi saqlanganligiga, bambash holatlari, u xoh mexanik bo'lsin, u xoh kimyoviy bo'lsin. Demak, iste'molchi buni ajrata bilmaydi, lekin bambash holati bo'ldimi, demak, bu shubhali mahsulot, bu iste'mol uchun yaroqsiz hisoblanadi. Mana shu jihatlarga e'tibor bergan holdagina iste'mol uchun xarid qilishlari maqsadga muvofiq bo'ladi. Quyultirilgan sut mahsulotlari ham alohida saqlash sharoitlari belgilangan mahsulotlar turkumiga kiradi. Shu sababli ham ularning savdosi albatta turg'un savdo nuqtalaridan maxsus sharoitlarda, ya'ni +2, +6 harorat doimiy saqlangan sharoitda savdosi amalga oshirishligi maqsadga muvofiq bo'ladi. Endi ko'cha-ko'yda maxsus sharoit yaratilmagan holatda qattiq, demak, jazirama ostida qolgan va maxsus jihozlanmagan, ya'ni sovutgichlar bilan jihozlanmagan holatda ko'chada savdosi amalga oshirilayotgan ushbu turdagi mahsulotlarni, demak, iste'molchilar tomonidan iste'mol uchun xarid qilinmasliklari maqsadga muvofiq bo'ladi. Guvohi bo'lganingizdek, bitta mahalliy va ikkita import mahsulotlari xarid qilindi va shu kunning o'zidayoq sanitariya-epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi xizmati laboratoriyasiga topshirildi. Natijalar bilan albatta birozdan so'ng tanishamiz. Hozir esa xarid qilingan quyultirilgan sut mahsulotlarining tamqalanishi va yorlig'i haqida mutaxassis fikrlarini eshitamiz. Taqdim etilgan bizga 3 xil mahsulot sutlarining tamg'alanish yuzasidan me'yor hujjat talablariga asosan ko'rib chiqamiz. Bulardan birinchisi Masilka quyultirilgan sut mahsuloti zayka 8.5%li me'yor hujjat talablariga asosan tamg'alanishi yuzasidan ko'rib chiqamiz. Xo'p, mahsulotga qaraydigan bo'lsak, mahsulot qadog'ida ishlab chiqarilgan sanasi, saqlash muddati, saqlash sharoiti, mahsulotning tarkibi, xo'p, mahsulot ishlab chiqarilgan me'yoriy hujjat to'liq ko'rsatilgan, ishlab chiqaruvchining sanasi, mahsulot qadog'ida to'liq ko'rsatilgan, mahsulotning qadog'i iste'molchiga qulay, yozuvlar iste'molchini chalg'itmaydi, umumiy fondan keskin farq qiladi. Vazirlar Mahkamasining 490 sonli oziq-ovqat mahsulotlarining tamg'alanishi yuzasidan xavfsizligiga qo'yiladigan talablar me'yor hujjatiga asosan mahsulot ochilgandan keyingi saqlash muddati ko'rsatilishi kerak. Ushbu mahsulotda biz o'sha bandni, ya'ni mahsulot ochilgandan keyingi saqlash muddati ko'rsatilmaganini ko'rishimiz mumkin. Bu tegishli me'yor hujjatning tegishli bandi buzilishi hisoblanadi. Keyingi mahsulotimiz bu Mari Malako quyultirilgan sut mahsuloti. Bu import mahsulot hisoblanadi. Ushbu mahsulotni me'yor hujjat talablariga asosan tamg'alanishi yuzasidan mahsulotning ishlab chiqarilgan sanasi, mahsulotning tarkibi, energetik qiymati, tarkibidagi moddalarning miqdori, O'zbekiston Respublikasidagi import qiluvchisi, import qiluvchining yuridik manzili to'liq ko'rsatilgan. Xo'p, mahsulotning tarkibi, og'irligi, qadoq iste'molchiga qulay. Xo'p,
Bu mahsulotda ham Vazirlar Mahkamasining 490-sonli qarorida belgilangan talablarga asosan ko'rganimizda yozuvlar iste'molchini chalg'itadigan darajada mayda, ya'ni iste'molchiga o'qilishiga noqulaylik tug'diradi. Mahsulot ochilgandan keyingi saqlash muddati ko'rsatilmagan bu mahsulotda ham. Xo'p, qolgan ma'lumotlar mahsulotning tarkibi, energetik qiymati, energetik birligi, qaysi me'yoriy hujjat asosida ishlab chiqarilganligi to'g'risidagi ma'lumotlarni ko'rishimiz mumkin. Faqat yuqorida aytib o'tilgan kamchiliklar mahsulotning tamg'asida ko'rsatilmaganligini aytib o'tishimiz mumkin. Bu tegishli me'yoriy hujjatning tegishli bandlari buzilishiga olib keladi. Xo'p, keyingi mahsulotimiz bu ham import mahsulot hisoblanadi. Alexeyevskiy brendi ostida quyultirilgan sut mahsuloti. Xo'p, bu mahsulotni ham me'yoriy hujjat talablariga asosan tamg'alanish yuzasidan ko'rib chiqqanimizda mahsulot tamg'asida energetik qiymati, energetik birligi, tarkibidagi oqsil, uglevodlar ko'rsatilganini ko'rishimiz mumkin. Mahsulotning saqlash muddati, saqlash sharoiti ko'rsatilgan. Mahsulot qadog'idagi yozuvlar iste'molchini chalg'itmaydigan darajada umumiy fondan keskin farq qiladi. Yozuvlar iste'molchiga qulay, qadoq ham iste'molchiga qulay. Qadoq ochilgandan keyingi saqlash muddati va sharoiti ham ko'rsatilgan. Bu Vazirlar Mahkamasining 490-sonli, ya'ni oziq-ovqat mahsulotlarining tamg'alanishi yuzasidan umumiy texnik reglament talablarining bandlariga to'liq mos keladi deb aytishimiz mumkin. Yuqorida aytib o'tilgan mahsulotlarning tamg'asidagi kamchiliklar mahsulotlarning sifatiga to'g'ridan-to'g'ri ta'sir qilmaydi. Albatta, mahsulotlarning sifatliligini aniqlash uchun tegishli laboratoriya tahlillaridan so'ng tegishli xulosaga kelish mumkin. Ana xolos, xarid qilingan 3 mahsulotdan 2-tasining tamg'alanishi va yorlig'iga mutaxassis e'tiroz bildirdi. Bu kamchiliklar bo'yicha Davlat nazorati departamenti tomonidan qanday choralar ko'riladi? O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2021 yil 8 fevraldagi iste'molchilar huquqlarini himoya qilish va ushbu yo'nalishda davlat organlari hamda tashkilotlari hamkorligini samarali tashkil etishni ta'minlash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 59-sonli qarori ijrosini ta'minlash maqsadida 2022 yil 6-sentyabr kuni vakolatli tashkilotlar bilan hamkorlikda Toshkent shahri Mirzo Ulug'bek tumanida joylashgan Ekobozor savdo bozori rastalarida nazorat xaridi tadbirlari o'tkazildi. O'tkazilgan nazorat xaridi tadbirlari davomida Good Food Organic mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan ishlab chiqarilayotgan Masilka savdo belgisi ostida sotilayotgan asosi sut bo'lgan shakarli quyultirilgan Zayka 8.5%lik quyultirilgan mahsuloti va Balton Trading Asia MCG tomonidan ishlab import qilinayotgan Malako savdo belgisi ostida sotilayotgan Senni Sgushoni Malako saqrim quyultirilgan mahsuloti, Caravan Global Commerce mas'uliyati cheklangan jamiyati va Mario Liva Ximus Trade mas'uliyati cheklangan jamiyati korxonalar tomonidan import qilinayotgan Mari Malako savdo belgisi ostida sotilayotgan Sgushonka saqrim quyultirilgan mahsulotlarining qadog'i tamg'asida bir qancha nomuvofiqliklar aniqlandi. Mazkur holatlar O'zbekiston Respublikasining texnik jihatdan tartibga solish to'g'risidagi iste'molchilarning huquqlarini himoya qilish to'g'risidagi qonunlari va texnik jihatdan tartibga solish sohasidagi normativ hujjatlar talablari buzilishiga olib kelmoqda. Korxonalarga nisbatan Davlat nazorati departamenti tomonidan tegishli ko'rsatmalar berildi. Yuqoridagilardan kelib chiqib, korxonalar tomonidan aniqlangan nomuvofiqliklar qisqa muddat ichida bajarilmasa, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi tadbirkorlarning huquqlari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish bo'yicha vakilini xabardor etib, korxonalarda davlat nazorati tadbirlari o'tkazilishi rejalashtirilgan. Shuningdek, amaldagi qonunchilikka muvofiq mahsulotni ishlab chiqaruvchilar, yetkazib beruvchilar hamda sotuvchilar texnik reglamentlar va standartlarda belgilangan majburiy talablarga muvofiqligini ta'minlash uchun javobgar hisoblanishlari hamda ushbu talablarning tizimli ravishda buzilishi aniqlanganda moliyaviy va ma'muriy jazo choralari ko'rilishi haqida eslatib o'tamiz.
Mutaxassislarning ta'kidlashicha, quyultirilgan sut eng ko'p qalbakilashtiriladigan mahsulot sanaladi. Bugungi kunda tekshirilsa, u nafaqat titanium dioksid kabi bo'yoqlar, balki 100% palma yog'idan ham iborat bo'lgan holatlarda ham uchrab turar ekan. Bundan tashqari, aksar ishlab chiqaruvchilar o'zlari yaratgan massani quyultirilgan sut deb atashdan ham tap tortishmaydi deyishmoqda mutaxassislar. Xo'sh, shunday ekan, xarid qilingan quyultirilgan sut mahsuloti sifatini uy sharoitida qanday aniqlash mumkin? Aynan shu jarayonni texnologdan o'rganib olamiz. Bugun biz sizlarga quyultirilgan sut mahsulotlarini sifatini aniqlashni aytib o'tamiz. Organoleptik ko'rsatkichlar bo'yicha, ya'ni inson sezgi a'zolari bilan mahsulotini sifatini aniqlashni eng oson va qulay usullari haqida sizlar bilan o'rtoqlashamiz. Bugungi kun quyultirilgan sut mahsulotlari har bir oilamiz uchun sevimli mahsulot hisoblanadi. Buni sotib olishda siz iste'molchilar nimalarga ahamiyat berishingiz kerakligini quyida biz aytib o'tamiz. Quyultirilgan sut mahsulotlarining birinchi o'rinda qadoqlanganligiga, qanday materialda qadoqlanganligiga alohida e'tibor berish kerak. Ya'ni tetrapakdami, plastmassa idishdami yoki tunika bankalardami. Mana shu narsa birinchi sifat belgisi hisoblanadi. Quyultirilgan sut mahsulotlarini sotib olishda qadoqlangan materialga e'tibor berishingizni so'rardim. Albatta, mutaxassis sifatida tunika bankalarda qadoqlangan quyultirilgan sut mahsulotlari sifatli quyultirilgan sut mahsulotlari hisoblanadi. Bundan tashqari, ishlab chiqaruvchi o'z nomi ostida quyultirilgan sut mahsulotini hech qanday o'zgartirishsiz, ya'ni quyultirilgan sut mahsuloti shakar yordamida deyilgan so'z bilan yozib qo'yiladi. Boshqa bir nom ostidagi quyultirilgan sut mahsulotlari sifatiga unchalik kafolat berilmaydi. Bundan tashqari, quyultirilgan sut mahsulotlarini hidlab ko'rish, ta'mini sezish orqali ularni sifatli darajasini ham aniqlash mumkin. Biz sizlarga hozir shu narsa haqida aytib o'tamiz. Quyultirilgan sut mahsulotlarida bizda 3 xil ishlab chiqaruvchi taqdim etgan quyultirilgan sut mahsulotlari bor. Biz buni raqamlab olamiz. Birinchi raqam ostida Maselka firmasining Zayka nomli quyultirilgan sut mahsuloti. Ikkinchi mahsulotimiz Mari Malako ishlab chiqaruvchisining Sugushonkasi Saharim deb nomlangan quyultirilgan sut mahsuloti. Uchinchi ishlab chiqaruvchi tomonidan Alekseyevskiy nomidagi quyultirilgan sut mahsuloti berilgan. Endi bularni biz aniqlab olish uchun mahsulotdan olib namuna olamiz. Birinchi raqamdagi quyultirilgan sut mahsulotini sifatini aniqlashda uni tomish darajasini kuzatish mumkin. Ya'ni haqiqiy sut, shakar hamda suv aralashmasidan tashkil topgan quyultirilgan sut mahsuloti uzluksiz tomishi kerak. Ya'ni uzilib qolishi kerak emas. Bunda bizda sifatining past ko'rsatkichi ko'rinib turibdi. Ya'ni uzilib qolyapti. Ko'rinishi to'q sarg'ish qaymoq rangda. Ta'mini tatib ko'ramiz. Ushbu Maselka firmasining quyultirilgan sut mahsuloti kuchli shakar va sut ta'mini beryapti. Demak, ta'm jihatidan sifat talabiga javob beradi. Faqat uzilishi qo'shimcha konsentratlar borligi mavjudligidan dalolat beradi. Ikkinchi Mari Malako ishlab chiqaruvchining Sugushonkasi Saharim mahsulotini tekshirib ko'ramiz. Ko'rinishi qaymoq rangda. Tomish darajasi tomchilab uzilib qolyapti. Bunda qo'shimcha konsentratlar mavjudligidan dalolat beradi. Mari Malako Sugushonkasida shakar qismi ko'proq. Uchinchisi
Alekseyevskiy ishlab chiqaruvchisining sug'ishonkasi, ya'ni quyilgan sut mahsuloti. Mana bu mahsulot mana uzluksiz quyilyapti. Bu sifatliligidan dalolat. Ta'mini totib ko'ramiz. Bunda ko'proq sut ta'mi sezilib turibdi. Bundan tashqari sutli quyilgan sut mahsulotlariga qo'yiladigan asosiy sifat ko'rsatkichlari bu sutning ta'mi kelib turishi hamda uning rangi tiniqligida. Konsistensiyasi tatib ko'rilganda qumoqlashish, ya'ni g'ichirlash kabi holatlar sezilmadi. Quyilgan sut mahsulotlarining ko'rinishi tiniq qaymoq rang bo'lishi kerak, ya'ni krem holatini eslatish kerak. Sifat ko'rsatkichlari optimal darajada mana shu mahsulotda mavjud. Quyiltirilgan sut mahsulotlarini organoleptik tekshiruvdan o'tkazganimizda uchala tanlab olgan mahsulotimizdan Alekseyevskiy ishlab chiqaruvchisining Selnye sug'ishonye molokosi saxri mahsuloti eng sifatli mahsulot deb baholandi. Bu albatta uy sharoitida organoleptik tahlil edi. Buni yana ham mahsulotning sifatini chuqurroq bilish uchun laboratoriya tekshiruv natijalari orqali bilishimiz mumkin. Ko'pchiligimiz quyultirilgan sutni kechki ovqatdan so'ng oila davrasida pishiriqlar bilan iste'mol qilishni xush ko'ramiz. Ertalabki nonushta vaqtida ham dasturxonimizdan joy egallaydi. Bolajonlarni-ku aytmasa ham bo'ladi. Ular quyultirilgan sutni sevib va muntazam iste'mol qilishadi. Ammo uning me'yori borligini unutmasligimiz kerak. Keling, yaxshisi bu borada shifokor ko'rsatmalariga quloq tutsak. Sug'ishonye molokko, ya'ni quyultirilgan sut. Bu hammamiz yaxshi bilamiz, qaynatilgan sut hamda unga ko'p miqdorda shakar qo'shilgani uchun bu mahsulot quyultirilgan sut deb ataladi. Ko'p miqdorda shakar qo'shilgani uchun bolajonlarimizga tavsiya etmaymiz, ya'ni oz miqdorda kuniga 10-15 gramdan berishimiz mumkin. Chunki bolajonlarimiz organizmlari hali nozik bo'ladi va allergiyaga moyil bo'lishadi. Terida har xil allergik toshmalar paydo bo'lishi mumkin. Allergiyasi bor insonlarimiz quyiltirilgan sutni iste'mol qilmaganliklari ma'qul. Va darhol shuni aytishimiz kerakki, birinchi bo'lib qandli diabet kasalligi bor bemorlarimiz ki birinchi bo'lib aytamiz, shirinliklar umuman mumkin emas. Shu qatorda quyiltirilgan, ya'ni qaynatilgan sut ham mumkin emas. Mahsulotni xarid qilish vaqtida idishni sinchiklab ko'zdan kechirish, qadog'idagi yozuvlarni e'tibor bilan o'qishni tavsiya qilamiz. Sababi, quyiltirilgan sut ishlab chiqarishda quruq sut, qaymoq, maslinka, shakar va sut shakar, ya'ni laktoza hamda suvga ruxsat berilmagan. Boshqa hech narsa tarkibdan o'rin olmasligi kerak. Agar qadoqda o'simlik yog'i, quyiltiruvchi moddalar va boshqa kimyoviy qo'shimchalar ko'rsatilsa, bu quyiltirilgan sut hisoblanmaydi. Har bir inson mana shunday quyiltirilgan sutlarni do'konlardan xarid qilishdan avval ularni tarkibiga e'tibor beradi. Ular har xil tarkibli quyiltirilgan sutlar mavjud bugungi kunda. Misol uchun yog'siz yoki yog'li, yog'li darajalarini ham ko'rish mumkin, ya'ni foizlarda yozilgan bo'ladi. Ba'zi bir quyiltirilgan sutlarda 1% yog' bo'ladi. Ba'zi birlarda esa 8.5% dagi yog' qo'shilgan bo'ladi. Shuning uchun o'zlari tablariga yoqqanini, ya'ni to'g'ri kelgan organizmga tanlashlari mumkin. Yana shuni aytib o'tish kerakki, quyiltirilgan sut tarkibida ko'p qiziqishadi, foydali elementlardan nimalar bor. Biz yaxshi bilamiz, fitor elementi bor. Bu tishlarni mustahkamlaydi. Vitamin D bor. Bu organizmni yosh bo'lishiga yordam beradi. Oqsillarga boy, yana vitaminlardan C vitamini bor. C vitamini esa immunitetimizni mustahkamlaydi hamda glyukoza bo'lgani uchun energiya beradi. Kutilgan vaqt ham yetib keldi. Ya'ni laboratoriya tahlil natijalari bilan tanishamiz. Bizga quyiltirilgan sut mahsulotlarining sifati haqida sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi xizmati mutaxassisi ma'lumot beradi. Mirzo Ulug'bek tumani Eko bozordan sifat nazorati uchun xarid qilingan va sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi xizmati sanitar bakteriologik laboratoriyasiga taqdim etilgan
Mari, Zayka ve Alekseyeva savdo belgilari ostida ishlab chiqarilgan, quyultirilgan sut mahsulotlari amaldagi oziq-ovqat mahsulotlarining sifat xavfsizligiga qo'yilgan gigiyenik talablar nomli sanitariya qoida va me'yorining xavfsizlik ko'rsatkichlari bo'yicha laboratoriya tahlilidan o'tkazilindi. Demak, ushbu mahsulotlar xossatan mafam, ichak tayoqchasi guruhi bakteriyalari, patogen flora, jumladan salmonella xavfsizlik mezonlari bo'yicha laboratoriya tahlilidan o'tkazilindi. Ushbu ko'rsatkichlar bo'yicha Mari, Zayka, Alekseyevna savdo belgisi ostida ishlab chiqarilgan quyultirilgan sut mahsulotlari amaldagi sanitariya qoida va me'yorlari talablariga muvofiqligi aniqlandi va iste'molchilarning iste'moli uchun yaroqli deb hisoblanadi. Tahlil natijalarini eshitdingiz. Hurmatli teletomoshabinlar, mahsulotni tanlash borasidagi qarashlaringizni qayta ko'rib chiqish ham salomatligingiz, ham iqtisodingizga foyda bo'lishini unutmang. Har safar do'kon yoki bozordan xarid qila turib, mahsulot qadog'iga e'tibor qilishni unutmang. Axir siz iste'molchi sifatida talaygina haq-huquqga egasiz. Shu yerda sizlar bilan kelgusi dasturlargacha xayrlashamiz. Salomat bo'ling.